Avatanori aziz, in lahza hoki, hamay moder osonay, jashni Muboraki Milli amon, Ruzi Vahdati Milli qaror dorim. Tamami mardumi sharifi Tojikiston, havatanoni burunmarzi va iftixor insoniy tarixi samimona tabrik meguyam. Va kulli sharvandoni kishvar, xonai obod, saodati ruzgor va darroi tahkimi sulhu oromi, suboti siyosi va vahdatu hamdigar fahmi ki اساسی خوشبختی ساکنانی مملکت و آبادی و پیشرفتی وطنی محبوبمان به حساب می رود برار و کامیابی آرزو می نماید.